nima uchun o'zbekiston koreya emas korees dugonam galya seul atrofidagi tumanlar birida yashaydi yaqinda telefonda men o'zbekistonga bormoqchiman sog'indim o'tgan hafta seuldagi o'zbeklar ochgan oshxonaga borib maza qilib ovqatlandim dedi men unga albatta bor ko'p narsa o'zgargan dedim bahonada men bir necha yil oldin janubiy koreyaga qilgan safar taassurotlarimni esladim safarda menga hamroh bo'lgan dugonam galyadan juda ko'p narsalarni o'rgangan edim balki tabiiy boyliklardan mamlakatimiz mahrumdir ammo iqtisodi insoniy zaxiraga tayanib rivojlanadi degan so'zlari hali ham yodimda va safardan keyin men janubiy koreya va o'zbekiston o'rtasidagi o'xshash va o'xshamagan tomonlari haqida o'ylanib qoldim koreya bozorlar o'lkasi bozorlar bir biriga ulanib davom etadi go'yo hech tugamaydigan va chegarasiz bir makonday qancha harakat qilmang bu oxiri ko'rinmaydigan bozorlarni bir kunda aylanib chiqish mushkul shahar ichidagi bozorlar boshqa qismlaridan ajratilmagan ko'chalarda yurib bozorning ichiga o'zingiz bilmasdan kirib ketishingiz mumkin o'lgurji va chakana bir biridan chiroyli baliq boshqa oziq ovqat mahsulotlari turli aralash mollar bozorlari bularning adog'i yo'q turfa ne'matlar bilan to'lib toshib ketgani va gavjum bo'lganiga qaramay bozorlar o'z o'zini boshqaradi misol uchun posandagi chagalchi baliq bozori kabi zamonaviy supermarketlardan ko'ra bu bozor qadimgi koreyaning iliq uy muhiti bilan ajralib turadi bozorlar eski zamondan qayerda paydo bo'lgan bo'lsa hamon o'z joyida va kechki payt bo'lsa ham faoliyat yuritaveradi ehtimol ularni tartibga solish urinishlari bo'lgandir biroq kundalik hayotda bozorlar ichida bironta politsiya xodimini uchratganimiz yo'q shunga qaramay bozorlarda tartib buzilmaydi va eng qizig'i har yerda tezkor internet aloqa tarmog'i wi fi signali bemalol mikroprotsessorli hojatxonalar jamoat xojaxonalarining ahvolini koreya madaniyatining belgisi deb aytish mumkin birinchidan ellik milliondan ortiq aholi uchun tualetlar hammabop va bepul ulardan odamlar bemalol pul to'lamasdan foydalanishlari mumkin ikkinchidan tualetlarda zamonaviy texnologiya qo'llanilgan yuz foiz bo'lmasa ham unitazlarning aksari boshqarish pulti bilan jihozlangan istinjoni har tomonlama bajarish uchun turli amaliyotlar mavjud pult orqali suvining harorati va shiddatini to'g'irlash mumkin buning ustiga privacy degan tugmachasi ham bor uni bosganda hojatxona sharshara tovushlariga to'lib ketadi ya'ni insonni noqulay ahvolga solib qo'ymaslikka shu qadar e'tibor berilgan jamoat hojatxonalari ko'prigi uchun ularga deyarli har qadamda duch kelganday bo'laverasiz esimda o'shanda biz shisenga savdo markaziga kirgandik bu yerdagi tualetlarning tozaligi va dizaynini ko'rib o'zimizni xuddi san'at galereyasiga kirib qolgandek his qildik koreyslar komfortni juda yaxshi ko'rishadi shuning uchun hojatxonalarini ham inson hayotini yana ham qulay etuvchi mayda chudalar bilan jihozlashgan chunki hamma hojatxonadan foydalanadi nima uchun ularni chiroyli va qulay qilmaslik kerak misol uchun o'sha shesengi savdo markazida hojatxonalar bir necha zonaga hattoki pardoz andoz qilish uchun zonasigacha bo'lingan qo'l yuvish zonasida issiq sovuq suv sovun qul lasyonidan tashqari og'iz chayish uchun dispenser ham devorga o'rnatilgan og'iz chayish suyuqligidan sovun lasyon vaqoğuz, zingarı, da, va qog'oz sochig'i singari bepul foydalanish mumkin zamonaviy koreyeslar ayniqsa yoshlar orasida og'iz va tish gigiyenasiga rioya qilish kuchaygan bu ham insonning o'ziga bo'lgan hurmatining belgisi jamoat transporti seul va pusan metrolari dunyodagi eng gavjum metrolardan sanaladi ming to'qqiz yuz yetmishinchi yillarda boshlangan metro qurilishiga koreys muhandislari amaliy va pragmatik yondashuv qo'llaganlar ya'ni me'morchilikda ortiqchaliklarga yo'l qo'yilmagan har bir bekat nomidan tashqari o'ziga xos raqam va rang bilan belgilangan bekatlarda xaritalar va kerakli ma'lumotlar ingliz tilida ham taqdim etiladi metroda o'rnatilgan tartibga hamma rioya qiladi poyezd eshiklari ochilishi mumkin bo'lgan joylar buyoq bilan chizib qo'yilgan shu joylarda yo'lovchilar navbat tuzishadi poyezd platformaga yetishiga bir ikki soniya qolganda klassik muzika o'ynashni boshlaydi musiqani eshitgach biz barcha yo'lovchilar bilan birga tezroq platformaga tushishga harakat qildik poyezd harakatlanishi bilan musiqa ham to'xtadi vagonlarning ichi keng va yorug vaggonda ovqat yeyish ichimlik ichish mumkin emas ko'rinadi hamma yoqni yalab yulqab tozalashganmi deb o'yladim har bir vagonda televizor osilib turadi o'tib ketgan metro bekatlarining xaritasi yonib turadi va bundan tashqari bekatlar to'rt tilda e'lon qilinadi koreys ingliz xitoy va yapon tillarida bu ham ta'limning bir yo'lidir metrodan chiqish yo'laklari raqamlangan va bu juda ham qulay yirik murakkab bekatlarda o'n beshtagacha chiqish yo'llari bor nazoratchilar umuman ko'rinmaydi butun tizim yo'lovchilarning axloqi va halolligiga tayangan holda ko'rilgan yer ostidagi hayot metroning ba'zi o'tish yo'lakchalari va bekatlarida qator do'konchalar va yirik savdo markazlari joylashgan yer osti yo'lakchalari bir necha kilometrga cho'zilgan keng va yorug' yo'laklarning ikki chetida yo'lovchilar uchun supermarketlar qahvaxonalar va fontanlar ishlab turadi bunda yer osti shaharchalari bilan mahalliy hukumat aholining haddan ko'pligi muammosini hal etishga harakat qilayotgani ko'rinadi ginnes rekordlar kitobiga kiritilgan shinsegi sentum city savdo markazi pusan shahri ichidagi haqiqiy alohida bir shahar o'n to'rt qavatli markazga kirgan har bir kishi nafaqat xarid qila oladi balki turli restoran va kortlarda ovqatlanib muz saroyi va boshqa sport maydonchalarida jismoniy mashq qilib hatto spa saunalarida ham hordiq chiqarsa ham bo'ladi uning yer ostidagi to'rt qavatida esa xaridorlar uchun yer osti avtomobil qo'yish joylari va savdo do'konlari ham joylashgan shiyponlarda o'tirgan onaxonlar xontaxta atrofida o'tirishga o'rgangan koreyslar uchun goh shahar bo'lsin goh qishloq ko'p joylarda skameykalari yoki ayvonli supalar o'rnatilgan pusan shahrining ikki kilometrga cho'zilgan danglama heunda plyajida ham eng uzun skameyka o'rnatilgan bo'lib oddiy koreyslar chet el sayyohlari emas ularda dam olayotganlari yoki yastanib yotganlarini ko'rishga muvaffaq bo'ldim hech kim ularni haydamaydi ko'p joylarda ko'k piyozmi yoki ko'k barlarni bir biridan ajratib o'tirgan keksa ayollarni uchratdik hattoki zamonaviy osmon o'par binolar qad rostlagan shaharning hashamatli markazida ham shiponlar ichida o'tirib olib opaxonlar bog'chalarida olib kelgan ko'm ko'k o'tlarini terib o'tirganlarini ko'rdik ularni hech kim bunday dang'illama joylardan quvmaydi ha aytgancha odamlarning jismoniy salomatligi haqida qayg'urgan hukumat ko'chalarda trenajyorlarni o'rnatib qo'ygan ko'chalarda guruhma guruh, guruh yurgan keksalarni ko'rganimda bu momolar yoki amakilar uyda o'tirmaydilarmi deb o'rtog'im galadan so'raganman u esa koreya davlati hayot qulayligi tufayli uzoq umr ko'rayotgan keksalarni kompyuter o'rganish yoki boshqa mashg'ulotlar bilan band etish maqsadida ular uchun turli bepul tugaraklarni tashkillashtirganini gapirib berdi uning so'zlariga ko'ra davlat insonning qadr qimmatini yaxshi tushunadi va insonning obro'sini saqlash insonni noqulay ahvolga qo'ymaslik uchun iloji boricha harakat qiladi mana buni haqiqiy amaliy jonkuyarlik va g'amxo'rlik deb atasa bo'ladi degan fikr xayolimdan o'tdi koreys xalqi bolajon xalq har bir ota onaning o'z farzandi uchun joni halak toki bola o'n olti yoshga kirguncha o'z ota onasi ulug' yoshdagi insonlarga izzat ehtirom ko'rsatish koreyslarning qon qoniga singib ketgan va buni yashirmaydilar g'arb madaniyatini qabul qilganlari bilan milliy urf odatlaridan voz kechishmagan yoshlarning kattalaridan oldin taomga qo'l uzatmasligi galaning o'smir qizi restoranda ovqat olib kelinganda birinchi bo'lib qo'lini uzayotganida onasi unga tanbeh berdi ikkinchi urf odat bu uyga kirishda poyabzalni yechib kirish bizning an'analarga ham o'xshab ketar ekan hattoki ba'zi yamakxonalarga kirishdan oldin ham mijozlar oyoq kiyimlarini yechib kiradilar umuman uyda poyabzalda yurmaslik bu koreyadagi asosiy odob axloq qoidasidir u yerda bo'lganingizda biroz bosh egib ta'zim qilishni o'rganishingiz kerak mijoz bilan muomala qilayotganda koreyslar ikki qo'l bilan narsa uzatishadi o'ng qo'l bilan uzatganda ham xuddi chap qo'li bilan o'ng tirsagini ushlab turgan o'zbek kelinlari kabi uzatishadi bunday muomalani yoshi katta bo'lgan odam va qarindoshlarga ham qo'llashadi o'rtog'im gala menga hayunday naqliyotining lodasini tushuntirib berganini eslatdim logotip qo'l silkayotgan ikkita odamchaga o'xshaydi bu hayunday shirkatining mijozlarga xizmat ko'rsatish va jamoada ishlashga sodiqligidan dalolat beradi shuningdek u xaridor bilan shartnoma tuzgan sotuvchini ham aks ettiradi deb aytdi galya men undan esa kim qaysi tomonda deb so'radim nahotki tushunmading qoniqarli mijoz o'ng tomonda chunki chap tomondagi odamcha ikkala qo'lini yuqoriga cho'zgan holda mijozga egilganku xullas mijoz bo'lasizmi yoki oddiy inson sizga cheksiz iltifot ko'rsatiladi ekan o'z qadr qimmatingizni bilmoqchi bo'lsangiz janubiy koreyaga safar qiling